Assalamu alaikum az dostlar. Sizler bilan Tushlar Tabiri kanali. Bugün sizler bilan tabir qiladigan tushimiz asal. Tushda asalni ko'rish nimalarga dalolat qiladi? Bu tushda halol meros yoki sherikli moldir. Oldida boshqaning asali bo'lsa, insonlar eshitishni xohlaydigan ilm bo'ladi. Agar asal o'ziniki bo'lsa, halol mol bo'ladi. Kirmoniyning aytishicha asal moldan yetadigan imkoniyat va fe'ldan hosil bo'ladigan yaxshilikdir. Zero unda dardlarga shifo bor. Asal farovon rizq bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi, ularning qorinlaridan odamlar uchun shifo bo'lgan turli rangdagi sharbat, ya'ni asal chiqur deydi. Nahl surasi 69-oyatda. Tushida asali borligini ko'rsa, uning miqdoriga muvofiq ilm va donish hosil qilishiga dalil bo'ladi. Agar asaldan odamlarga berayotganini va ular yeyotganini ko'rsa, odamlar uning ilmidan foyda topishiga dalildir. Agar buning aksi bo'lsa, foyda topmaydi. Hazrati Sodiqning aytishicha, tushda asal ko'rish uch narsalarga belgi bo'ladi. Birinchisi halol rizq, ikkinchisi manfaatga va oxiri maqsadga yetishga dalil bo'ladi. Ibn Sirinning aytishicha, tushdagi asal meros yoki halol boylik bo'ladi. Tushida asali borligini ko'rsa, uning miqdoricha biror yerdan halol meros topishiga dalil bo'ladi. Ba'zi tabirchilarning aytishicha, asal Qur'onga dalil bo'ladi. Hammaga rahmat, video yoqsa like bosing, fikrlaringizni izohlarda qoldiring, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.